salom do'stlar siz bilan daxshat mma kanali dastin pari oliveraga mag'lubiyatdan keyin birinchi bor intervyu berdi va barcha asosiy savollarga javob berdi ya'ni faoliyatni yakunlash mumkinligi keyingi jangi bo'lsa kim bilan bo'ladi va boshqa asosiy savollar albatta sifatli dublyaj uchun bitta dahshat like bosing yangi bo'lsangiz kanalimizga obuna bo'ling maqsadimiz 400 ming mingta obunachi video odinbt kompaniyasi hamkorligida tayyorlandi siz bu yerda топовый janglar matchlarda g'olibingizni aniqlashingiz mumkin pastda opisaniyada ssilka bor o'sha orqali o'ting yoki xohlagan joyingizda yangi registratsiya qilib promokod daxshat mma deb bizning promokodni yozsangiz ekslyuziv tariqasida birinchi pul to'ldirganingizdan keyin sizga bonus tariqasida bir million uch yuz ming so'm beriladi ko'pchilik jangchilar jangdan keyin darrov intervyu bermaydilar va senga bu narsa qanchalik qiyin bo'lganini bilaman ammo baribir ham o'zingni ruhan jismonan ufc 269 yuz oltmish to'qqiz o'tgandan keyin qanday his qilmoqdasanjismonan hammasi joyida ammo ham bo'lsa bundan da yaxshi bo'lishi mumkin edi ha yaxshi bo'lishi mumkin edi sanda parvozlar va qulashlar bo'lgan va aynan shunga odamlar seni yoqtiradilar bu mag'lubiyat eng qiyini bo'ldimi nimadir deyish qiyinman bilmayman mag'lub bo'lish har doim bu yomon narsa ayniqsa titul janglarini bundan tashqari men o'zimni zo'r his qilgandim yaxshi tayyorgarlikdan o'tgandim vazn tashlagandim mag'lub bo'lish har doim yoqimsiz ammo sen nimaga qodirligingni hammaga ko'rsatmagan bo'lsang bu narsa battaroq seni og'rig'ingni kuchaytiradi Sen nima qila olishingni oxirgacha ham ko'rsatmadim deb o'ylaysanmi yo' parvardigor albatta hattoki yaqin ham kelmadim jangda aynan nima seni xafa qildi? bilmadim, balki ikkinchi raundda bizni ya'ni stoykaga ko'tarishlarini kutgandim va shu saabdaman kurashmagandim jangdan oldin agar menga qiyin vaziyatga tushib qolsam kutaman degandim va oxirgi raundlarda bunday revansh olaman deb o'ylagandim va jangga rejam shunday edi ammo xerbiddin bizni ko'tarmadi shunga man kutdim balki ishlashim kerak edi man bilmadim hamma shunday tugaganini o'ylash qiyin Men ko'rsatgan narsamni ancha yaxshi ekanligimni bilaman ha mag'lubiyatdan keyin hamma shunday deydi ammo men aniq bilaman mag'lubiyat har doim juda ham og'ir ya'ni bu meni oxirgi imkonim edi ya'ni chempion bo'lish manga bo'lgan hamma narsamni ko'rsatishim kerak edi ya'ni o'zim uchun ham pullar uchun you know, emas o'zim uchun ya'ni o'zimga zo'rligimni isbotlash uchun ya'ni o'zimga hammasini isbotlash uchun ammo man hammasini yo'q qildim san o'zingni boshqa chempion bo'lmayman deb o'ylaysanmi quloq sol ha ammo man senga qo'shilmayman sanda imkoniyatlar bor agar geji g'olib bo'lsa variantlar bor Sen uni mag'lub qilgansan-ku. nima haqida gapirolman tushmayotgan bo'lsang kerak ha ammo men yana vazn qila olamanmi bu og'ir yo'ldan o'ta olamanmi bilmayman okay. tushunarli demak senga vazn tashlash qiyin bo'lmoqda yo'q man vazn tashlay olaman va bu safar ham yaxshi o'tdi ammo mashg'ulotlarda nima qilgan bo'lsam o'sha narsa bunga sababchi bo'lgandi man bunday tayyorgarlikdan o'ta olamanmi bilmadim ya'ni har kuni och bo'laman zalda tinim bilmasdan harakat qilaman yetarlicha ovqat yemayman <usie> ko'ramiz hozir man hech oh, okay. nimani bilmayman san o'zingni jangingni ko'rdingmi yo'q hali xohlamayman ammo qachondir ko'rasanmi ishonamanki ha albatta ammo hozir man shunchalik o'zimdan norozimanki agar man jangimni ko'rsam manga bundanda yomon bo'ladi bo'ladisan muddatdan g'alaba qilaman deb o'ylaganmiding yo'q ammo man unga yaxshigina tushdim va u tez turardi ammo m n oldinda yana to'rt raund borligini bilar edim ammo man burchakda o'tirib shunday o'ylardim ya'ni oxir oqibat uni nokaut qilib tutib olaman deb sekin sekin uni yo'q qilaman degandim ammo bu narsa bo'lmadi tushunarli man faqat o'sha paytda nima haqida o'ylaganingni bilmoqchi edim san buni yoki aynan shu ishni qilsam chempion bo'laman deb o'ylaganmiding taxminan shunday o'ylaganmiding ha birinchi raunddan keyin burchakda men chempion bo'laman deb o'ylagandim Menga suv berishgandi va hamma to'g'ri zarbalar manzilga borganini aytishdi bundan tashqari chap tomonim ham ishlamoqda deyishgandi men chempion bo'laman deb o'ylagandim ikkinchi uchinchi raund orasida nima haqida o'ylaganing esingdami to'g'risini really. aytsam yo'q yo'q eslamayman biz setkadan uzoqroq bo'lishi kerak o'rtada bo'lishi kerak deb gaplashgandik mm -hmm. ammo mind... nima haqida man o'yladim esimda yo'q uchinchi raund haqida gapirsak texnika tomondan san nimani boshqacharoq qilgan bo'larding uchinchi raund boshlanishidan oldin mani yelkalarim charchagandi Men charchamagan edim ammo qo'llarim charchab qolgandi bu narsani tushunsa bo'ladi chunki hmm. men bu bolani 5 daqiqa ko'tarib yotdim tronirovkada man bоlивойga chiqib harakat qilardim Men hujumim yaxshi edi chungi men uni 5 daqiqa ushlab turganimga men yelkalarim charchagandi 3 raundda bo'lsa men buni his qildim bu narsa meni sekinlashtirdi mani huk va orendlarim unchalik tez chiqmas edi man jang qilishim kerak edi ammo hujumni o'zgartirdi oyoq kirdi xullas u mani orqamni osonlikcha oldi oldibilasanmi men ko'rdimki ammo bu narsa aniq emas taqillatishdan oldin o'zing bilan kurashding ya'ni bu narsani qilmoqchimisan yoki yo'q san buni qilging kelmadi ammo qilding shundaymi albatta men buni xohlamagandim Men qanchalik zo'r ekanligimni ko'rsatish uchun uxlab qolsam ham bo'lardi ammo bu narsa menga hech narsa bermasligini bilardim u sen o'ylaganchalik kuchli ekanmi kutganimdan ko'ra chidamliroq ekan ammo kuch tomonidan odatiy narsa yo'q tezlikda ham shunga kutganimdan ko'ra chidamliroq u chempion Sen boshqa umuman jang qilmasligingni iloji bormi

Yeah, yeah. bu mag'lubiyatni habib bilan bo'lgan mag'lubiyatga solishtirsak sanda o'sha hissiyotlarmi <laughs> yo'q bu safar hammasi boshqacharoq boshqacharoq chunki habib bilan jangda men o'zimga bog'liq hamma ishni qildim va mag'lub bo'ldimyou know like i did everything i could and i los bu safar bo'lsa yo'q man ko'proq narsa qilsam bo'lardi va bu narsa ko'proq mani xafa qildi demak hozir san dam olasan va o'zingga kelasan aha yana semiz bo'laman man zalga qaytishni o'ylamadim pivo ichmoqdaman pechenkalar yemoqdaman san ularga qarab aynan mana shu bolaga qaytishga tayyorman deya olasanmi yoki boshqa umuman bu haqida o'ylamayapsanmi man hozir umuman hech nimani o'ylamayapman ammo agar neda jang qilmoqchi bo'lsa albatta bu jang meni qiziqtiradi yoki san manga kimdir aytsang man o'ylab ko'rishim mumkin ammo boshqa odam yo'q yo'q demak bu stoktondan bola ya'ni siz jang qilmoqchi bo'lgan soldin ham ammo o'xshamagan yarim o'rta vaznda ha zo'r bo'lgan bo'lardi zo'r jang bo'lgan bo'lardi